Jigar, ana sizga 2008-yil 1.6 dan topib qo'ydim mashinani. Narxi вообще arzon degan joyiga kelib qoldi-ku. Bitta like bosing. Jigar mana shunaqangi arzon mashina o'tkazib yubormaysizda, xudo xolasa qarang. Mashinani rangi qop-qora, mashina asfalt bo'lgan endi baribir. Puliga yarasha mashina olib haydashga arziydigan mashina. 2008-yil. Mashina luks. Kilometrdan qarang buni. Eng qiziq joyi mashinaning motori 1.6 yuvilgan yo'q ekan hali. Mana bitta ochib ko'rsatib qo'yaman. Bagaj bu bagaj o'zi ochilar ekan, va aka. Buni bitta aybi ana shu motor nimasi kapron ekanda, aka. 7 yil minilmagan. O'shancha changlar bilan qo'yib ekan, yuz xolosda buni. Shunga bunga hamma yo'q bor. Metani ham bor, endi metani. Kapronligiga uni o'rab qo'yishdi, bitta temir metanni qo'yasizlarning bo'ldi. Eng qizig'i, agar kelish bo'lsa, temir metan ham qo'yib berishaveradi. Generalnisi bor aka bunga. Bartermardan qo'yaveramiz, matizlar bo'lsa. Arzonchi akamizdan turibdi mashina. Bitta like bosing jigar, obunani bosib qo'ying. Xudo o'zi mana shunaqa arzon mashinalar faqat chiqaryapmiz. Asa qilib sotib olishyapti. Opa. Motorda chang yetib bermaysizda 7 yil minilmagan ekan, mashina hozir o'tatib, yurgizib, chiroyli qilib qo'yishibdi. Motorida qalay aka, yo'q yegan yo'q motor? Mashinaning motori 1.6 lekin 1.6 Nexia 2 oqtirgan obunachilarimizga video jo'natib qo'yasiz. Mashinaning oxirgi narxini 2750 ga berasizmi aka buni? 3000 dan pastida. Mana jigarlar sizlarga. Buni balonlari yaxshi o'rtacha holatda ekan-a. Zo'r holat turibdi mana, kelib, ko'rib, savdolashib, xudo xolasa mashina. Shu oxirgi narxini shu 2750 ga berar ekanda, $2000 bankdan berardi bunga, $750 puli borga tushar ekanda xullas. Agar 2000 bank bergan bo'lsa, shu 750 pul borga tushadi. Bank tavsiya qilmayman, bu prosta sizlarda variant xolos. Shu uchun men bir nima deydi? Ma'lumot o'rnida aytib o'tirgan narsalar xolos bo'ladi, lekin bankda targ'ib tavsiya qilinmaydi. Esin chiqarmaylar shuni. Mana holatlari yaxshi holatda general davernislar beriladi, kelib mashina turgan adresi Qo'qonda. Aka bitta nimaga hisoblab bering shuni? Bitta so'mga hisoblab bering. Shuni pulini 2750 da. So'mga qancha bo'ladi? Ko'pchilik uni vohadagi obunachilarimiz so'mga ham ayting deb aytishadi. 35.300.000 so'm. So'mga bahosi. Dollarga $2750 ga beriladi. Gazni bosib olgan joyiga keldi, jigar. Bosing.